Assalomu alaykum hammaga, ko'p obunachilarimizga. O'tgan oyda скидка qilib bergandik круиз контроль tizimida. Surxondaryoga ham borib скидка qilib keldik. Juda ham ko'p obunachilarimiz foydalandi. Narxini arzon qilib qo'ysa, juda ham ko'plar foydalanadi. Qimmat qilib qo'ygandan ko'ra, o'sha uchun ustiga ozgina pul qo'yapmiz. Ko'plar qo'ydirib ketyapti. Круиз контроль tizim, o'ng tomon multimedia, chap tomon круиз контроль, ham rulda аварийка si ham bo'ladi. O'zini заводской ruliga dekabr oyida ham скидка qilamiz. 4 dekabrdan 27 dekabrgacha скидка qilamiz. Круиз контроль tizim, knopka, programma, hamma narsasi ichida 390 000 so'mga qilib beramiz. Shoshilib qolingizlar. O'tgan oy ham juda ham ko'plar foydalandi, juda ham ko'plar qolib ketdi. O'sha uchun скидка qilamiz deb qo'ygandim. Aniq kunini aytganim yo'q. O'sha uchun скидка da bemalol qildirasizlar. Knopka original bo'ladi, hech qanaqa muammo qilmay ishlaydi. O'zini заводской magnitofoniga, monitorga xuddi shunaqa narx bo'ladi. Pioner bo'lsa, 100 000 so'm qo'shiladi. Qolgan funksiyalar hammasi joy joyida ishlaydi. Rullar bir tomonga qochib ketmaydi, hammasi joy joyida ishlaydi. Ko'pdan beri video chiqarmayotgandik, o'sha uchun kanalimizdagi obunachilarimiz uchun bemalol foydalansalaringiz bo'ladi. Videoni maksimal tanishlar tarqatib yuboringlar. O'zi ko'p obunachilarimiz qo'ydirgan bo'lsa, круиз контроль, shu multimediasi mazza qilib ishlatishib yurishibdi. O'sha uchun foydalanib qolinglar. 27 dekabrgacha скидка dan bemalol foydalansalaringiz bo'ladi. Burchakni bossa, аварийка qismi yonib o'chadi. Ruldan xohlasalaringiz signal, xohlasalaringiz аварийка qilib beraman. Pastda nomer qoldirib qo'yaman, bemalol telefon qilaversalaringiz bo'ladi. E'tibor uchun hammaga rahmat. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Bunaqa yangiliklar, bunaqa скидка lar hali oldinda. E'tibor uchun hammaga rahmat. Adresimiz Toshkent shahrida.